Bugungi kunda energiya resurslaridan samarali foydalanishni joriy etish masalasi davlat siyosatining muhim yo'nalishiga aylangan. Joylarda prokuratura organlari tomonidan kommunal soha vakillari, aloqador korxona tashkilotlari bilan hamkorlikda ishchi guruh tuzilib, tushuntirish va targ'ibot tadbirlari olib borilyapti. Arnasoy tumanida o'tkazilgan tadbir tafsilotlari navbatdagi lavhada. Hozirda mamlakatimizda qayta tiklanuvchi energiya manbalarining elektr energiyasi ishlab chiqarishning umumiy hajmidagi ulushi qariyb 10%ni tashkil etmoqda. Bu borada O'zbekiston 2030-yilga qadar qayta tiklanuvchi energiya manbalari quvvatini 27 gigavatga yetkazib, elektr energiyasi ishlab chiqarish umumiy hajmini kamida 40%ga olib chiqishni maqsad qilgan. Arnasoy tumanida olib borilgan targ'ibot va tashviqot tadbirlari hududdagi barcha ta'lim muassasalari, mahalla aholisi va yoshlar qatlami vakillarini qamrab oldi. Arnasoy tuman prokuraturasi boshchiligidagi ishchi guruh joylarda aholi bilan uchrashdi. Energiya resurslaridan oqilona foydalanish, tejamkor gaz uskunalari, ularni sohada joriy etib borilayotgani to'g'risida tushunchalar va turli tavsiyalar berishdi. Tumandagi Oltin Vodiy mahallasi ahli va hududdagi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lgan ishchi guruh a'zolari bu yerda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari bilan tanishdi. Tumandagi yirik ishlab chiqarish korxonalari va ularda energiya tejamkorligi bo'yicha olib borilayotgan ishlar ham ko'zdan kechirildi. Targ'ibot tadbirlari doirasida hududdagi umumta'lim maktabi o'quvchi yoshlar bilan uchrashuv o'tkazilib, xonadonlarda tabiiy gaz va elektr energiyasidan oqilona foydalanish, yurtimizda energiya resurslarini tejash borasida olib borilayotgan ishlar to'g'risida yosh avlod vakillariga tushunchalar berildi. Aholi yashash uylarida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan is gazidan zaharlanishning oldini olish bo'yicha hududimizda hamkor tashkilotlar bilan birgalikda doimiy ravishda profilaktik tadbirlarni amalga oshirish yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqarida tumanimizdagi prokuratura organlari, gaz va elektr ta'minot xizmat xodimlari tomonidan bu boradagi ishlar muntazam ravishda yo'lga qo'yilgan bo'lib, buni nazorati tuman prokuraturasi tomonidan doimiy nazoratga olib borilmoqda. Shu bilan birga mamlakatimizga kuz fasli kirib kelishi munosabati bilan soha xodimlari, aholi xonadonlari va korxona tashkilot mas'ullariga kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish bo'yicha tavsiya ko'rsatmalar berildi. Qolaversa, yong'inga qarshi chora-tadbirlarni keng targ'ib etish, eng asosiysi energiya resurslaridan noqonuniy foydalanishlarga chek qo'yish, undan tejab foydalanish lozimligi to'g'risida ham muntazam ravishda ma'lumotlar berib borilmoqda.